Tabobat bilan tibbiyotni bog'lab turadigan yagona narsa bu miqdor bo'ladi. Agar miqdorini to'g'ri topsangiz, albatta juda ham ko'p kasalliklarga shifo bo'ladi. Endi hozirgi kundagi juda ham ko'p uchrayotgan umumiy kasalliklarga arzon va eng zo'r shifobaxsh damlama tayyorlashni o'rgatib qo'yaman. Albatta saqlab olib, like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Agar sizda oshqozon ichak sistemasida kasalliklar bo'lsa, 3 dona olmani olib termosga soling. Jigaringiz yog' bosgan bo'lsa, toksinlardan tozalash kerak bo'lsa, erkin radikallarni chiqarib olish kerak bo'lsa, 3 dona nokka qoqisini soling. Agar yurak qon tomir sistemasida kasalliklar bo'lib, yuqori qon bosimi bo'lsa, 3 dona olxo'ri qoqisini oling. Qo'shimchasiga qoningiz quyuqmi? 3 dona namatak qoqisini olib soling. Buyraklar kasalliklari uchun 3 dona tog' olchasi qoqisi va siydik yo'llari shamollashi ham bo'ladigan bo'lsa, 3 dona shaftoli qoqisini olib termosga soling. Va mana shu termosni qaynoq suv bilan to'ldirasiz va yarim soat, 1 soatga damlab qo'yib, shu damlamani bir kunda bir mahal kechqurun ichsangiz bo'ldi. 21 kun juda ham ko'p kasalliklardan shifo topasiz. Siz bilan doktor Kamilov, e'tibor uchun rahmat.